Ama Jan, to stvarp ti jo. Krishna, Krishna. Bu bolanın maksı bolar kine. Krishna. Ha bu can. Mana rasm daftar kimniki? Meniki bu can. Bu rasmlarni kim chizdi? Bu can, o'zingiz kattasiz u yosh bolani savolini berasiz. Daftar meniki bo'lgandan keyin rasmlarni men chizgan bo'lamanda. Toba, o'zing yosh bolasan-ku qilgan ishing ham, gaplaring ham kattalarniki. Menga qara bola jonim. Bunaqa chiroyli rasmlarni qanday qilib chizding? Mana bu bilan, mana hozir sizni suratingizni chizib tugatdim. O'xshabdimi? Qani ko'raychi? Ruhidan rasm chizishga rosa qiziqardi. Dadam ham yaxshi chizarmidilar? Ha. Senday paytida u ham dars qilishdan charchasa, qo'liga daftarini olib, darrov chizishni boshlardi. Men juda ham dadamga o'xshashni xohlayman. Sen dadangga quyib qo'yganday o'xshaysan. Mehrixonim, sizni chaqirishimdan maqsad shuki, biz Krishnani muddatdan oldin imtihondan o'tkazmoqchimiz. Imtihondan? Nima uchun, hazrat? Axir uni aqli joyida-yu? Yo'q, xonim. U o'z tengilarida emas. Tushunmadim, hazrat. Bu gapingiz bilan Krishnani ham dadasiga o'xshab, aqli zaif demoqchimisiz? Yo'q, hazrat. Krishna juda ham aqlli bola. Doim a'lo baholarga o'qiydi. O'qituvchilari ham uni doim maqtab kelishadi. Uy vazifalarini ham hech kimdan yordam so'ramay, o'zi bajaradi. Boshqa bolalarnikini ham. Nima? Mana bu 3-sinf o'quvchisining daftari. Lekin hazrat, bu Krishnani yozuvi. To'g'ri. Bu o'quvchining uy vazifasini Krishna bajarib bergan. Aqlimga sig'dira olmayapman. Krishna hali 1-sinfni ham tugatmadi-yu. Shuning uchun ham biz Krishnani imtihon qilmoqchimiz. Uning o'z tengqurlariga nisbatan qanchalik bilimli, qanchalik zakovatli, aqlli ekanligiga yanada ishonch hosil qilmoqchimiz. Qanaychi Krishna, tenglama nima? Harf bilan belgilangan noma'lum zon qatnashgan tenglik tenglama deb ataladi. Aytchi o'g'lim, inson ongi necha yoshda o'sishdan to'xtaydi, a? Albatta 15 yoshda to'xtaydi, hazrat. Mehrixonim, sizni tushunmay qoldim. Imtihon yaxshi o'tayotgandi. Krishna hamma savollarga to'g'ri javob berayotgandi. Shuning uchun ham uni olib chiqib ketdim. Nega axir? Siz bu zukkon nevarangiz bilan faxrlanishingiz kerak. U o'ta qobiliyatli, noyob zehnli bola. Avvaliga o'zim ham ikkilanib yurdim. Uni yaxshilab kuzata boshladim. Jodu bir mahallar o'g'lingiz Rohitga bergan qudrat, iqtidor Krishnaga ham meros bo'lib o'tganligiga to'la ishonch hosil qildim. Hali ko'rasiz, Mehrixonim. Krishna ham dadasiga o'xshab, ajoyib mo'jizalar kashf etadi. Uning ismi Guinness rekordlar kitobidan joy oladi. Krishna ham dadasi Rohit kabi butun dunyoga taniladi. Xuddi shu narsani istamayman, hazrat. Bundan Rohit nima foyda ko'rdi? Hammaga tomosha, ermak bo'ldi. Uning iqtidorini kimlardir o'z foydasi uchun olqishladi xolos. Keyin nima bo'ldi, hazrat? Keyin o'g'limdan ayrildim. So'ng kelinimdan.
Endi Krishnadan ham ayrilishni istamayman, Hazrat. Uni yo'qotishni xohlamayman. Xavotiringizni, dardingizni tushunib turibman, Meraxonim. Ammo bu bilan nevarangizning taqdirini o'zgartira olmaysiz. Qolaversa, qobiliyat xuddi quyosh nuriga o'xshaydi. Uni qaytarib ham, yashirib ham bo'lmaydi. Men yashiraman, Hazrat. Krishnani odamlarning ko'zidan uzoqlarga olib ketaman. Olis olislarga. Film Craft Production Private Limited taqdim etadi. Krish. Yoxud biz yolg'iz emasmiz 2. Rollarda Rekha, Hritik Roshan, Priyanka Chopra, Nasriddin Shoh, Sharat Saksena va boshqalar. Film Cinema Market kompaniyasida dublyaj qilingan. Tarjimon Ahmadjon Qosimov. Dublyajda artistlardan Oybarchin Bakirova, Dildora Rustamova, Sanobar Sodiqova, Dildora Bekjonova, Faxriddin Shamsimatov, Saidkomil Umarov, Hoshim Arslonov, Qurbonali Iskandariy, Alisher Azizov, Bahodir Musayev va Sanjar Sattorov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Komiljon Tursunboyev, ovoz rejissyori Dilshod Ertuganov, muharrir Barno Saidrahmon qizi. Tasvirchi Santosh Tuxundiyev. Krishna bolajonim. Bastakor Rajesh Roshan. Krishna! Krishna! Ketyapman bu uchun. Ssenariy muallifi, prodyuser va rejissyor Rakesh Roshan. Qani to'fon, uyga kim birinchi borish? Yugurdik. Nimani ko'rding? Har doimgidek hech nimani ko'rmadim. Hech kimga aytmayman ham. Lekin menga nimadir berishingiz kerak. Ushla. Shunday katta surni hammadan yashirsam-u, shugunani berishga uyalmaysizmi? Bu kam. Qani haqqimni to'lab qo'yingchi? Bo'pti, bo'pti. Uyimga borsang, bovravita qo'yib beraman. Bovravita?
Ha, bo'lmasam chi? Yoki menga o'xshash xohlamaysanmi? Xohlayman. Unda tezroq bor-da, ishtoningni kiyib yugur. Krishna. Keldim, o'g'lim. Bobojon, kelganimni qanday bilib qolasiz? Ovoz chiqarmay kelaman-ku. Menga yuragini urishi eshitiladi, o'g'lim. Qanaqa qilib eshitasiz axir? Shoshmachi, ko'zlaring yana ishkal chiqarib kelganingni aytib turibdi. Ishkal? Yo'q, ey bobojon, nimalar deyapsiz? Ko'zlarimga hech qachon ishonmang. Unda nega? O'g'rilarga o'xshab yuzingni yashiryapsan? Yashirayotganim yo'q, yuzimni yuvyapman, bobojon. Bo'pti, yaxshi, kela qo. Nonushtaga idishlarni tayyorlab tur, men hozir. Nima bo'ldi, a? Nima taraxladi? Stakan. Mana u chintuda, chintu stakanni tushirib yubordi. Nima? Menmi? Ha, chintu? Kirmasingdan to'polonni boshladingmi? Yolg'on gapirmang, Krishna. Hozir hammasini aytib beraman. Ha, ayt. Ayt, nimani aytasan? Ayta beraymi? Bu jon, Krishna esichi? Xo'sh. To'fondan ham tez yuguradi. Nima? To'fondan ham tez? Ha, ha, buni nimasi yomon ekan? Ana uni ham aytaymi? Qaysini? Tog'ni cho'qqisiga maymunlar ham tez chiqqaningizmi? Keyinchi bo'jon, mandir qarshisidagi tog'ning eng baland cho'qqisidan to'g'ri suvga kalla tashadi. Qo'rqib ketdim. Endi tamom bo'ldi deb o'ylagandim, bir mahal suvdan qaytib chiqdi. Krishna, nimaga unday qilding? Axir necha marta aytganman senga birovlarni oldida bunday ishlar qilma deb. Unda nima qildingiz bu? Yolg'izlikdan qanday qutulay? Kim bilan do'stlashay? Men tengi bolalar shaharlarga borib ishlashyapti, o'qishyapti. Bu yerda qolganlar esa men bilan do'stlashmaydi. Aytishlaricha men boshqacha emasman. Shuning uchun do'stlarim hayvon va parrandalar. Daraxtlar, tog'lar, daryolar sirdoshlarim. Ba'zida shu keng dalalarda ham nafasim bo'g'ilib ketadi. Uzoq-uzoqlarga qochib ketgim keladi. Olislarga. Iya. Meni tashlab ketmoqchimisan? Sizni deb shu yerlarda yuraman, buva. Bo'lmasa allaqachon ketib borardim. Krishnaning voyaga yetdi rohit. Uni qachongacha odamlardan yashirib o'tarkimman? Sonya mehri bilan uni nevarasi Krishna qayerda, hazrat? O'tgan yillar davomida 3-chi marta shu savol bilan oldingizga keldim. Har doimgidek javobim bitta. Ularning qayerdaligini men bilmayman. Rost aytyapman, bilmayman. Nimaga qayta-qayta so'rayverib bekorga vaqtimni olasiz? Chunki siz Rohit Mehran oilasiga yaqin bo'lgan insonsiz. Keyin Sonya Mehra xonim bilan Krishna g'oyib bo'lishlaridan oldin siz bilan ko'rishgan. Ularni qayerdaligini bilasiz. Lekin yolg'on gapiryapsiz. Nima? Ha. Siz yolg'on gapiryapsiz, hazrat. Sizdan Rohitni o'g'ilda ham undagi qobiliyat bormi deb so'raganimda, yo'q deb javob bergandingiz. Lekin boshqa o'qituvchilarning aytishlaricha, u otasidan ham qobiliyatli ekan. Rohitdagi zehn qobiliyat o'g'liga ham o'tgan ekan. Ayting, qancha so'raysiz? Nimalar deyapsiz? Janob Sinha, bu yer maktab. Bu dargohda oldi sotdi ketmaydi. Iltimos, xonamni bo'shatib qo'ying. Siz xato qilyapsiz, hazrat. Juda katta xato.
Ye Krishna. Ana uni qarang. Rosa katta varrak ekan a. Varrak bo'lsa ipi qani? Ipi yo'q ekan. Yuringlar, ushlab olamiz. Shoshma, Krishna. O'zingni bos. Hech narsadan qo'rqma. Ko'zlaringni yumib, meni mahkam ushla. Xo'pmi? Qichqirma dedim. Bo'lmasa tashlab yuboraman. Ko'zingni yum. Yum dedim, katta och demadim. Ko'zingni yum. Yum. Shu tomonga chuyul chekiling. Voy, qaranglar, ana u. Nima? Qani? Qani? Kamol sohib. Hovona. Voy, xudoyim, Priya qani? Ana u. Nima bo'ldi ekan? Tinchlikmi, tinchlikmi? Qani, ko'ringlar, tinchlikmi? Nafas olyapti. Shundan ketdi. Ey xudo. Uni lagerga olib boramiz, ketdik. To'g'ri. Ko'tardik. Yuringlar. Parashyut yuqorida bo'lsa, Priya xonim esa yerda. Yana nafas olayotganmish. Tushunmi yo o'ngimmi? O'ngingiz. O'ngim? Qayerdaman? Xavotir olma, biz bilasan. Xudoga shukr, tirik qolding. U yigitni menga xudoning o'zi jo'natdi. U yigitni? Qaysi yigitni? Anavi meni qutqarib, hayotimni saqlab qolgan yigitni-da. Seni kimdir qutqardimi? Hozir.
U yerda hech kim yo'q edi-ku. Yo'q, sir. O'sha yerda bo'lsa kerak. Daraxtlar orasidan ikkalamiz birga tushdik. Birga tushdik? Ha? Lekin parashutni bir o'zing edingku. Birga tushgan bo'lsanglar, seni oldinga u qayerdan borib qoldi? Osmondan tushdimi yoki? Ha, qayerdandir paydo bo'ldi, sir. Ko'p gapirma, Priya, sen bir o'zing eding. To'g'rimi? Ha, to'g'ri, bir o'zing eding. Yo, to'g'ri. Nima bo'ldi o'zingga? Hayronman. Tinchlikni kengish qiling. Arvoh! Nima gap? Arvoh! Arvoh! Kamol sohib, arvoh! Arvoh? Qayerdan kelgan bo'lsang, o'sha yoqqa ket. Yo'qol dedim. Ket. Yo'qol. Jo'na bu yerdan. Yo'qol. Nimalar deb valdirayapsan, Bahodir? Valdiramayapman, sohib. Haydayapman. Arvohni haydayapman. Nega aljiraysan? Kuppa kunduz kuni o'rmonda arvoh nima qiladi? Sohib, keladigan arvoh o'rmonmi, talami, kechasimi, kunduzimi tanlab o'tirar ekanmi? Priya xonim, uni bo'yi balamidi? Ha. Ozg'inmidi? Ha. Baqvatmidi? Ha. Sochlari uzunmidi? Ha. Kalicharan. Kalicharan? Kalicharan? Ha, sohib. U arvoh Kalicharan. Ancha yillardan beri shu tog'larda sarson va sargardon, u arosatda qolgan, tasavvur qilyapsizmi? Bo'lish mumkin emas. Shunday zamonda arvoh nima qiladi? Bunga ishonmayman. Men ham ishonmayman. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, Priya? Tinchlan. Tinchlan. Sir, oyog'idagi og'riq juda ham kuchli, singan bo'lishi ham mumkin. Ana kerak bo'lsa. O'zi 10 kunga sayohatga kelgan bo'lsang-ku, birinchi kunda oyog'ing sindirib o'tiribsan. Qani? Ha. Uni ichkariga olib kirib, birinchi yordam ko'rsat. Xo'p. Ehtiyot bo'l. Yaxshi. Sekinroq. Sekinroq. Bahodir, sen telefon butkanga borginda, birorta mashina topishga harakat qil. Priyani doktorga jo'natmasak bo'lmaydi. Kechasi boraman, sohib. Hozir qo'rqaman. Nima? Ha. Kalicharan arvohi kunduzi daydib yuradi. Kechasi esa uxlaydi. Tasavvur qilyapsizmi? Sekin, ehtiyot bo'l, yotib tur. Men og'riq qoldiradigan dori olib kelaman. Ketdik qizlar, xavotirga o'rin yo'q. Qichqira berarkanda, tomoqing qirilib ketmaydimi? Ko'zingni buncha katta-katta ochasan. Hech ham qo'rqish kerak emas. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, Priya? Nimaga baqirding? Qani, qani u bu yerga kirdi? U shu yerda. Qani, u hozir shu yerda edi. Nima? Kim? Kim kirdi? Sir, haligi meni qutqarib qo'ygan yigit. Sizga aytuvdim-ku, o'sha. Yo, toba, bu qizga bir nima bo'lganmi? Priya, axir bu yerdan chiqqanimga 2 daqiqa ham bo'lgani yo'q. Shuncha vaqt ichida kimdir kirib yana chiqib ham ketishi mumkinmi? Ha, ko'zing ilinib alaxsiragandirsan. Hech qanaqa alaxsiraganim yo'q, qani. Nega hech kim gaplarimga ishonmaydi? Ko'zimni yumgandim, u ichkariga kirdi. Oyog'imni ushlab qattiq buradi. Shunaqa yordiki. Qani, oyog'im og'rimay qopti. Ha? Mana qara, oyog'im og'rimayapti. Voy xudoyim, nahotki oyog'im tuzalib qolgan bo'lsa. Qaranglar, sakrasam ham og'rimayapti. Ay xudo, o'zingga shukr. Ming qatla shukr xudoyim. Bu qiz yo jinni bo'lib qolgan, yo bizni ahmoq qilyapti. Yo'q, sir, sizni ahmoq qilib jinni bo'lmaganmi? Rost aytyapman, qarang, oyog'im butunlay tuzalib qoldi, gapimga ishoning. Men ishondim, xonim. Oyog'ingizni kalicharan burab tuzatgan. Tasavvur qilyapsizmi? Kalicharan? Hali uning doktorimmi? Uni otasi doktor edi. Ya'ni Kalicharanning otasi Lalicharan, doktor Lalicharan. Hech qanaqa Kalicharan emas, Lalicharan emas. Hammasi yolg'on. U hech qanaqa arvoq emas. Qandaydir tentak yigit men bilan hazillashyapti. Buni qidirib topaman-da, bu yoqqa olib kelaman. U arvoq emas, oddiy odamligini isbotlayman. Kimnidir qidiryapsanmi? Sizni. Sizni qidiryapman. Siz birdan qayerga g'oyib bo'lib qolasiz? Nimaga meni oldimda paydo bo'lasiz? Boshqalarga ko'rinmaysiz, a? Mana bu tentak Bahodir bo'lsa, sizni arvoh Kalicharan deb yuribdi. Siz arvohmasiz, a? A? Siz odamsiz, a? Ey, nimaga kulyapsizlar? Kim bilan gaplashyapsiz, xola? Xola?
Birinchidan men xola emasman. Ikkinchidan, ana yigit bilan gapirishayotganimni ko'rmayotgan bo'lsalaring ko'rvolaring. Qaysi yigit bilan? Nima? Ko'rmayapsanmi? Ana simyog'ochga o'xshab qaqqayib turibdi-ku. Opa, u odam emas, simyog'ochku. Yaxshilab qara, u odam. U simyog'och. Odam. Simyog'och. Jim bo'l. Bir daqiqa. Menga qarang. Kechirasiz. Siz ana bu yerda simyog'ochga o'xshab turgan yigitni ko'ryapsiz-a? U yerda yigitni ham, simyog'ochni ham ko'rmayapman. Ana yaxshilab qarang. Nima bo'ldi, qizim? A? Hech nimani tushunmayapman. Mazang qochyapti shekilli. Menga qara. Uyim yaqin, yur. Biroz dam olib kelgin. Yur. Hozir suv olib kelaman. Nega bu suratga gulchambar osilgan? O'g'limning surati. 20 yil oldin qazo qilgan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Men uni hozirgina. Yigirma yil oldingi qayg'uli qissa bu. Opchi! Champa va Kalicharan. Kalicharan va Champa. Ular bir-birlarini juda sevishardi. Ikki jismu lekin bir jon edilar. Kunlardan bir kuni... Nima bo'pti? Kalicharan Champaning boshiga gulchambar taqayotganini Lalicharan ko'rib qoladi. Va g'azabdan jig'i biyron bo'ladi. Shunda alamidan... Champaga dorining o'rniga zahar beradi. Ha, zahar beradi. Bechora Champa bazor Kali! Kali! Deya jon taslim qiladi sho'rlikkina Champa. Tasavvur qilyapsizmi? Bechora Kalicharan esa Champaning o'limiga hech ham chiday olmaydi. Yo'q. Ana u tog' cho'qqisini ko'ryapsizmi? Xuddi o'sha yerdan Kalicharan Champa! Champa! Deb baqirganicha o'zini soyga otadi-yu va shu zahotiyoq jon beradi. Kalicharan o'sha kundan beri arvohga aylanib, odamlar orasidan Champani qidirib yurarmish. Sen nega menga barmoqingni bigiz qilyapsan? Chunki siz Champasiz. Men? Champa? Ya'ni Champaga o'xshaysiz. Priya, Priya, men qo'rqib ketyapman. Bu yerdan ketishimiz kerak, iltimos. Hech kim hech qayerga ketmaydi. Shu tentak Bahodir tasavvur qilyapsizmi, tasavvur qilyapsizmi deb cho'pchaga aytyapti. Sizlar ishonib o'tiribsizlar. Bahodir, bugundan boshlab qizlarga ertak aytishni yig'ishtir. Tushunarlimi? Qan tarqalinglar. Hamma toqqa chiqishga tayyorlansin. U yerga chiqqach, arqonni albatta ilgakdan o'tkazish kerak. Xo'p bo'ladi, sir, tushundik. Demak, arqon yordamida yuqoriga chiqasizlar. Aha. Yuqoriga chiqqach, yana pastga tushasizlar. Yaxshi. Kalicharan, tasavvur qilyapsizmi? Ishonmayman. Haroratingiz 104 gradus. Sir, men sizga aytgandim-ku. Ha, sir, siz ishonmagandingiz. Uzr, uzr.
Endi bu yerda bir daqiqa ham qolmaymiz. Bahodir, sen tezroq bor. Budgaydan qo'ng'iroq qilib, mashinani harakatini qil. Bor. Yana tirichligimdan judo qilding-a? Ozgina choychaqa ishlaymanmi degandim. Yo'q bo'ldi. Tasavvur qilyapsanmi? Shuncha odamni ko'zini oldida tog'ni tepasiga tirmashib chiqib ketishga balo bormidi? Menda nima ayb? Shuncha odam oldida birdaniga qichqirib yubordi. Qo'rqib ketdim-da. Qilgan qilig'ingni ko'rib, ular sendan battar qo'rqib ketishdi. Ana, qaytib ketishmoqchi. Endi o'zingdan ko'r. Bugundan boshlab rostakamiga kalicharam bo'lib champagne qidirib yuraver. Endi nima qilay, Bahodir? Nima qilaymish? Nimani qildigan bo'lsang, hammasini qildim. Boplading-ku. Topdim. Nimani? Champa xonim. Meni ismim Priya. Bu hozirgi ismingiz. Lekin oldingi hayotingizda siz Kalicharanning champasi bo'lgansiz. Siz 7-chi marta dunyoga kelgansiz. Agar siz Kalicharan bilan ko'rishmay ketsangiz, u sizni tinch qo'ymaydi. Qayerga borsangiz, o'sha yerga borib, tinchingizni buzaveradi. Qanaqa borar ekan? Bu yog'ini so'rasangiz, biz Singapurga ketamiz. Oho! U Singapurga ham yetib boradi. Unga chipta ham kerak emas. Menga qara, Bahodir. Bu hech qanaqa arvoh bilan uchrashgani bormaydi. Unga bir nima bo'lsa kim javob beradi? U o'ta imonli arvoh xonim. Hozirgacha hech kimga biror azor yetkazmagan. To'g'rimi? Yana o'zingiz bilasiz, ha? To'xta, Bahodir. Xoni. Menimcha u haq. Sen u bilan uchrashgani bormoqchimisan? Ha. O'shandagina u ozod bo'ladi. Siz ularga qarshilik qila ko'rmang. Agar Kalicharan bilib qolsa, tasavvur qilyapsizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Men qarshilik qilganim yo'q. Shunchaki borasanmi deb so'radim, xolos. To'g'rimi, faqat so'radim, ha? So'radim. Yo'q. Menga qara. Senchi bor bo'sh arvoq bilan uchrash. U juda ham imonli, juda ham yaxshi arvoq. Men esa uxlayman. Xayrli tun. Qani. Champa! Champa! Kalicharanji, men keldim. Sizni ozod qilish uchun keldim. Iltimos, yonimga chiqing. Qo'rqyapman. Arvohlar hech narsadan qo'rqmasligi kerak-ku. Men arvoh emasman. Siz arvoh emasmisiz? Ha, yaxshi tushundim, tushundim. Demak, sizni arvoh deyishsa, sizga yoqmaydi? Ha, to'g'ri qilasiz. Siz sevgingiz uchun joningizdan kechgansiz. Sevgisi uchun jon berganlar nega endi arvoh bo'lar ekan? Ularni oshiq deb atash kerak. Siz oshiqsiz, ha? Men Krishnaman. Menga qarang. To'xtang. Menga yaqinlashmang-a. Siz chaqirdingiz. Men esa keldim. Mana siz ozodsiz. Endi ketaveraymi? Menga ozodlik emas. Do'st kerak. Nima? Do'st? Hey. Muncha qo'rqasan. Men senga o'xshagan odamman. Ishonmasang, tegib ko'r. Tegib ko'rgin? Tegib? Meni kechiring. Qara. Qonimni ham rangi qizil. Endi arvoh emasligimga ishondingmi? Arvoh bo'lmasangiz, unda anavi suratchi. U dadamning surati edi. Ular olamdan o'tib ketganlar.
Men xuddi ularga o'xshayman. Yaxshi. Lekin o'sha kuni meni qutqarganingizda birdaniga qayerdan foyda bo'lib qoldingiz? Keyin kecha tog'ni tepasiga qanaqa qutirlib olib chiqib ketdingiz? A? Bular men uchun oddiy narsalar. Bolaligimdan daraxtlar, tog'lar, hayvonlar, qushlar bilan o'ynab katta bo'lganman. Ko'p vaqtimni ular bilan o'tkazganman. Shuning uchun ularning hammasi meni do'stlarim. Ular bilan ko'rishish xohlaysanmi? Qoyir, hech ham ishongim kelmayapti. Sizga havasim kelib ketdi. Bundan keyin igna taqmagin. Og'riyapti. Chunki kalichera emasman-da. Ko'rdinglarmi? Bu kalichera emas. Aytsam ishonmadinglar. Hali ham ishonmaymiz. Baribir men haqman. Kalicharam, siz juda yoqimli bo'lsiz. Krishna rostdan ham otakamizni yorib yuboray dedingiz, lekin bopladingiz. Qo'yilmas sizga. Yigitlar, qizlar, lagerda qolamas. Rahmat. Krishna, sen ham biz bilan birga bo'lasan. Yapsizmi? Bo'sh kelma, Krishna. Qani, tort, tort. Qani bo'la qol. Tort, Krishna, tort, sinchi. Krishna, bo'la qol, tort, tort. Qani, Krishna. Qani, ha, tort, tort. Krishna, Krishna, ha. Krishna, ur! Bunchalik ko'p rang-barang gullarni qayerdan olyapsiz, Krishna? Indxanushdan olyapman. Indxanush? Kamalak deganimi? Ha. Uni ko'ryapsanmi? Qoyil, Krishna. Bunchayam go'zal bu manzara. Agar sayohatga kelmaganimda rosa afsuslanar ekanman. Men ham. Bunday go'zal maskanni shu paytgacha hech ham ko'rmagandim. Naqadar chiroyli. Musaffo osmon, sokin tabiat, serjilva ranglar. Bu yerlarni kuzda ko'rsang edi. Ranglar jilos ko'zni qamashtiradi. Quyosh nuridan ranglar shunday tolanadiki, ta'rifiga yetilojiz. Haqiqiy go'zallik.
Xudoning buyuk yaratuvchanligiga qoyil qolasan. Krishna, siz inglizcha gapirishni bilasizmi? Yana xatosiz gapiryapsiz. Buvim o'rgatganlar. Men uchun maktabim, kollejim, universitetim hammasi buvim. Lekin kimdandir biror narsani o'rganish uchun iqtidor bo'lish kerak-ku, Krishna. Siz juda ham qobiliyatli ekansiz. Bunga qoyil qolish kerak. Shunday qobiliyat bilan qishloqda nima qilib yuribsiz o'zi? Siz o'zingizni ko'rsatishingiz kerak. Hozirgi texnika zamoni uchun sizdek iqtidorli yoshlar nafaqat zarur, balki qadrli hamdir. Lekin meni dunyoyim bu jonim. Ularni bu yerga tashlab hech qayerga keta olmayman. Buvingizni rost yaxshi ko'rarkansiz. Rost ham gapmi? Krishna, meni buvingiz bilan tanishtirasizmi? पवन भी हाँ देखो पवन भी लहरा रही है तुमको छुके चोरी चोरी छुपके छुपके हमको ये लगता ही नहीं तुम दूर कहीं से आई हो जैसे मेरे सपनों में तुम्हारी पहले से परछाई हो मुझको भी संग राह में तेरे चलना अच्छा लगता है पहला सफर है जीवन में जो इतना सच्चा लगता है रंग बदल के मुस्का रही है ख्वाहिश मन में चोरी चोरी चुपके चुपके समझ में आती है लाख पराया हो कोई अपना लेकिन ये बनाती है शाम भी कहती ये जा रही है हमसे तुमसे चोरी चोरी चुपके चुपके I
Bu Priya, Priya, buvimlar. Salom bo'jon. Umring ziyoda bo'lsin. Biz avval ko'rishganmiz. Ha, esimda. Menga qara qizim. O'sha kuni nimaga tezda ketib qolding? Qo'rqqanimdan-da, buvijon. Mana va Krishnangiz-chi? Arvoq bo'lib ham meni qo'rqitib yuribdi. Arvoq? Bujon, bularnichi Kamal degan gamdali boshliq bor ekan. Meni ko'rib qo'rqqanda yuragi yorlaydi dedi. Ham harorati 104 ga chiqib ketibdi. 104? Ha. Rostami, Krishna? Bunaqa qo'pol hazil qilish yaxshi emas, o'g'lim. Kap-kata odamni ham qo'rqitadimi? Bechora kasal bo'lib qolsa nima bo'lardi? Ulardan kechirim so'radingmi? Ha, bujon, hammasidan so'radim. Priya. Ha, bujon. O'zing haqingda ham gapirib ber, qizim. Men Singapurda yashayman, oyim bilan. Dadam qazoq ekanlar. Hindistonga bir zugonim bilan dam olgani kelgandim. Uni qarindoshlari Chandigarhda yashashadi. Shundaymi? Ha. Men ham qo'limni yuvib kelay. Priya qizim. Ha. Bu yerda yana necha kun bo'lasizlar? Necha kun? Bugun ketamiz. Yo'q, hozir. Voy xudoyim. Tezroq bormasam bo'lmaydi. Meni kutib qolishgan bo'lsa kerak. Xani xonim, mana telefon raqamim. Yana bu yerlarga keladigan bo'lsangiz, qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizga tayyorman. Ha, xonim. Xo'p, yaxshi. Priya qani? Ana kelyapti. Tezroq yur, Priya. Qani, yura qani. Hamma mashinaga chiqsin. Krishna, tanishganimdan xursandman. Rahmat. Siz bilan sayohatimiz zo'r o'tdi, Krishna. Biz hali yana kelamiz. Rosa mazza qildi, Krishna. Rahmat, Krishna. Siz bilan o'tgan kunlarni hech ham unutmayman. 10 kun shunday tez o'tdiki, umuman vaqt o'tmaganday. Gaplarim rost. Bu yerlarni rosa sog'insam kerak. Sizni ham. O'zingiz ehtiyot qiling, kelicharan. Yaxshi, men ketdim. Menga ruxsatmi? Men boray endi. Krishna, qo'lini qo'yib yubormasangiz, qanday ketadi, a? Uzr. Xayr, Krishna. Xayr. Bahodir! Hayır, yaxshi yetib olinglar! Hayır, Krishna! Yo'linglar bexatar bo'lsin! Hayır, omon bo'linglar! Ko'rmanglar, hayır! Hayır! Priya! Qara! Endi champadan radhaga aylanding. Krishnaning radhasi. Shoshma. Nima? O'rtajon, bilasanmi? Menimcha, Krishna seni sevib qolgan. Bo'lish mumkin emas. Shirkin insof bersin-da. O'zi ham ishga 5 kun kechikib kelyapmiz.
Rahul. Salom, Priya. Salom. Yaxshimisizlar? Salom, qizlar, qalaysizlar? Salom. Qalaysizlar? Salom, Xani. Salom, Priya. Nimaga ularga salom bersak, hammasi besh barmoqni ko'rsatadi? Anqo, bu 5 kun kechikib keldinglar degani. Voy, xudoyim, rostdan ham 5. Ikkalang 15 kunga javob so'ragandilaring. Yana 5 kun kechikib keldilaring. Bo'ldi. Bugundan ikkalang ham ishdan bo'shadinglar. Hindiston nima bo'pti? Menga qolsa butun dunyoni aylamaysizlarmi? Jo'naylar. Ruk to'xta, Priya. Kechirasiz, shef. Bizni haydashga haqqingiz yo'q. Shunaqami? Shunaqa. Shef, qayerda bo'lmaylik, ishimizga sodiqmiz. Buni rad eta olmaysiz. To'g'ri, biz sizdan 15 kunga javob so'ragandik, lekin 16 kundan o'sha yerni o'zidayoq ishga tushib ketganmiz. Xo'sh, qanday ishni qoyillabdinglar? Bir hindistonlik super yigitni kashf qildik. Qani, nimalar deyapsan? Gapirib olay, iltimos. Shef, o'sha yigit baland-baland tog' cho'qqilariga shunaqangi tez chiqadiki, xuddi zinapoyadan ko'tarilayotganday, otdan ham tez yuguradi. Xoh ishoning, xoh ishonmang, qo'lni suvga solishi bilan baliq ilinaveradi. Endi bir o'ylab ko'ring, shef. Agar o'sha yigit bu yerga kelsa-yu, biz bilan ishlasa, reytingimiz osmonga chiqib ketishi aniq. Tasavvur qilyapsizmi? Meni kelaka qilmayapsan degan umiddaman. Aslo, shef. Aytganlarimni hammasini qilib ko'rsatganida o'zingiz ham qoyil qolasiz degan umiddaman. Qoyil qolasizmish? Nimaga qoyil qoladi? U bu yerlarga kelmaydi axir. Shuncha to'xtatishga urinsam ham to'xtamadingiz. Og'ziga kelganini gapiraveradimi? Bo'ldi, Priya, iltimos. Birinchidan, ishdan haydalmasligimiz uchun bundan boshqa yo'l yo'q edi. Ikkinchidan, agar Krishnani bu yerlarga olib kelsak, buni nimasi yomon? Qani, yana boshlayapsanmi? Voy, bu o'zingni bos, o'tir. Bir o'ylab ko'r. Agar Krishnani noyob qobiliyati kanalimiz orqali namoyish etilsa, buning yutug'i. Shon-shuhrat, boylik, obro' hammasiga ega bo'ladi. Uni butun dunyo taniydi. Tasavvur qilyapsanmi? Gaplaring to'g'ri, Xani. Lekin Krishna buvisini tashlab bu yoqqa kelmaydi. Buvisi uning dunyosi. O'sha dunyoda endi sen ham borsan. To'g'rimi? Bas. Aytganimni qar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Krishna, telefonga! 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 Krishna, telefonga! U kelyapti. Kim kelyapti? Yigitmi? Hindistonlikmi? Singapurda yashar ekanmi? Priya? Kimnidir yoqtirib qoldingmi deyman? Voy, oyjon, yana o'sha gapmi? Hech kimni yoqtirganim yo'q. Qachon yoqtirasan axir? Yoqtirib qolarman, iltimos chiqib turing. Axir ishdan haydalib turib. Qachon turmushga chiqasan? Ertaga. Seni Priya so'rayapti. Priya? Salom, Krishna. Priya. Qalaysan, Priya? Men yaxshiman. Lekin hech narsa yo'qmayapti. Ha, menga ham. Yaxshi uxlay olmayapman. Men ham. Sizni ko'rmoqchiman. Menam. U menam, menamdan nariga o'tmayapti. Nima deyishni bilmayapman. Mana buni o'qi, o'qi. Priya, nega jimsan? Krishna, siz bu yerga kelib, oyim bilan gaplashishingiz kerak. Oyim bilan? Ha. Agar oyim bilan gaplashmasangiz, ular meni boshqa birovga turmushga berib yuboradilar. Boshqa birovga? Yo'q, yo'q. Bunga yo'l qo'ymayman. Albatta boraman. Oyim bilan o'zim gaplashaman, Priya. Lekin men qanday boraman? Rostdan ham qanday kelasiz? Salom, Krishna. Siz hech ham tashvishlanmang. Go'shakni Bahodirga bering. Krishna, samolyotda Singapurga Priya xonimni oldiga ya, tasavvur qilyapsanmi? Zo'r! Tasavvur qilyapsizmi?
सुनाओ सुनाओ प्यार की एक कहानी एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी सुनाओ प्यार की एक कहानी एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी वो भी हंसने लगी थी ये भी हंसने लगा था दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी कहने लगे जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे वाली बातें थी अनजानी एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी वो भी हंसने लगी थी ये भी हंसने लगा था दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी कोई तरसाना था कोई तड़पाना था वो मिले इस तरह दिल भी धड़काना था कोई तरसाना था कोई तड़पाना था वो मिले इस तरह दिल भी धड़काना था खो गई दिल ने दिल से ऐसे की मनमानी एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी बुआ मैं भी उधर मां एह बुआ जी हाँ Eh, buva, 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 buvacan. Çür, çür, hadi çür. Kudayım. Ne yap oğlum? Buvacan. Ne kursan sen oğlum? Buvacan, buraya kongrak kıldı. Buraya çe. O seni unutma arada, degen deyiz. Yok buvacan, o beni ezden çıkarmadı. Ben hakkımda tınmayı oylarken. Onun gözünü aldan keçem ketmesek hemen.
Keyin sizga buni aytmagandim. Priya ketgandan beri yuragimga hech narsa sig'may qolgandi. Lekin bugun uning ovozini eshitdim-u, yana ko'nglim yorishdi. Buvijon, Priya meni Singapurga chaqiryapti. Uni onasi bilan gaplashishim kerak. Onasi bilan? Ha, Buvijon. Agar onasiga tezroq qizini sevishimni aytmasam, uni boshqa birovga men bunga yo'l qo'ymayman dedim. Boraman dedim. To'g'ri aytdim-mi, Buvijon? Boraman. Buvijon, bir necha kungagina xolos. Boraman-u, onasi bilan gaplashib, Priyani olib qaytaman. Boraman-a, Buvijon. Siz javob bermadingiz, buva. Borishga allaqachon qaror qilib bo'psan-u. Nega mendan ruxsat so'rayapsan? Bor. Ketaver. Buvijon, xafa bo'lyapsizmi? Priya sizga yoqmaydimi? Priya yoqadi. Lekin seni u yoqqa ketishing yoqmayapti. Agar Priya seni rostdan ham sevsa, onasi bilan o'zi shu yerga kelsa ham bo'ladi-yu. Yo, o'g'lim, sen u yerga bormaysan. Nimaga bormayman? Gap bitta, bolam, bormaysan. Bormaysan dedim-u, bormaysan. Gap tamom. Nimaga bormayman axir? Borsam nima bo'ladi? Bolaligimdan hamisha u yerga bormaysan, uni qilmaysan, hech kim bilan do'stlashmaysan deb qaytarasiz. Shaharga ham bora olmasam. Shaharga yo'l bo'lsin, daryo bo'yiga borishga ham ruxsat bermaysiz. Nimaga o'zi? Yosh bo'lamasan-ku axir. Har bir savolingga javob berishim shartmi? Ha, javob berishingiz shart buva. Axir nima uchun o'z qolimga qo'ymaysiz? Nega xohlagan yerimga bora olmayman? Chunki sendan ayrilishni hech ham istamayman. Nimani istaysiz o'zi? Bir umr etagingizga yashirinib, pinjingizga tiqilib o'tishim nima? Umrimni oxirgacha shu tog' toshlar orasida tentirab o'tayman. Shunda yashab o'tib ketishimni xohlaysizmi? Endi ortiq chidolmayman, buva. Meni ham o'z hayotim, orzularim bor. Boshqalarga o'xshab nimadir qilishim, kimdir bo'lishim kerak. Men ham odamman-ku axir. Siz mendan ayrilishni istamaysiz. Men Priyadan ayrilaverayman. Demak, sizni meni orzularim qiziqtirmaydi. Shu paytgacha sizni chizgan chizig'ingizdan chiqmadim. Bir marta bo'lsa ham menga ruxsat bersangiz nima qiladi? Endi bildim, siz meni umuman o'ylamaysiz. Faqat o'zingizni o'ylarkansiz. Faqat o'zingizni. Meni niyatlarim siz uchun bir pul ekan. Agar ota-onam hayot bo'lishganda qalbimga quloq solishardi, albatta ruxsat berishardi. Koshki ota-onang hayot bo'lishsa. Koshki. Meni kechiring, Buvijon. Yulduzlarni ko'ryapsanmi, Krishna? Osmonda porlab turgan bu behisob yulduzlarda seni, meni, dadangni va boboyni bog'lovchi rishta bor. Bobong koinotni o'rganuvchi taniqli olim edilar. Bir kuni yarim tunda uni murojaatiga javob kela boshladi. Biz shoshib ketayotgandik. Birdan osmonda kuchli yorug'lik paydo bo'ldi. Kutilmagan holatdan avtomobilimiz halokatga uchradi.
Men ki omon qoldim. Lekin bobong. Yo'q! Yo'q! O'shanda Rohitga homilador edim. Avtohalokat natijasida uning miyasi lat yegan ekan. Shuning uchun u nogiron tug'ildi. Voyaga yetganida ham ongi bolalarga xosligicha qolaverdi. Bir kuni tunda qishlog'imiz ustida bir uchirlik opcha paydo bo'ldi. Undan bir nechta o'zga sayyoraliklar chiqib kelishdi. Keyin ular qaytib ketishdi, lekin bittasi qishlog'imizda qolib ketdi. Bu jodu edi. Rohit bilan jodu qalin do'stga aylanishdi. Jodu qandaydir g'ayrioddiy qudratga ega edi. Bu qudrat Rohitga ham o'tgandi. Rohit butunlay boshqa odamga aylandi. Bir kun kelib jodu qaytib ketdi. Lekin Rohitga bergan qudratini tashlab ketgandi. O'shandan boshlab hamma narsa butunlay o'zgarib ketdi. O'g'lim qilgan ishlarni oddiy inson bolasi qila olishi mumkin emas edi. Shu orada Rohit onangga uylandi. Hech qancha vaqt o'tmay, uning dong'i Hindistondan boshqa mamlakatlarga ham tarqab ketdi. Butun dunyo bo'yicha eng mashhur informatika texnologiya kompaniyasining direktori Rohitni chet elga ishga taklif qildi. Rahmat. Texnotronik markaziga xush kelibsiz. Marhamat, sir. Doktor Arya hozir chiqadilar. Janob Rohit Mehra? Uzr kuttirib qo'ydim. Hech qisi yo'q, sir. Kitobingizni varaqlab turdim. Ha, bu yangi kitobimning birinchi nusxasi. O'qib ko'rib, fikringizni bildirarsiz, ha? Juda yaxshi kitob ekan, sir. Siz juda muhim izlanishlar qilibsiz. Hali o'qimadingiz-ku, nega bunday deyapsiz? O'qib chiqdim, sir. O'qib chiqdim? Chop qilish vaqtida 126, 244 va 354-chi betlarda xatolikka yo'l qo'yishgan, belgilab qo'ydim. Siz 400 varaqli kitobni 10 daqiqada o'qib bo'ldingizmi? Esim qursin. Sizga savol berish noyob iqtidoringizni taqdirlash bilan barobar ekanligi yodimdan ko'tarilibdi. Tanishgandan xursandman. Siz bilan tanishish men uchun sharaf. Sizdek mashhur olim va kashfiyotchi qarshisida turganimga ishonkim kelmayapti. Siz yaratgan kashfiyotlarni texnika revolyutsiyasi deyish mumkin. Siz kompyuterni kichkinagina qo'l telefoniga joylashtirdingiz. Endi odamlar bu telefonlar orqali hatto jahon chempionati musobaqalarini ham ko'rishlari mumkin. Rohit, bilasizmi, menda zo'r g'oya tug'ildi. Agar u amalga oshadigan bo'lsa, insonlar ongini, hatto taqdirini butunlay o'zgartirib yuborish mumkin. Bu g'oyani amalga oshirishda sizni yordamingiz kerak. Men shunday aqlli kompyuter yaratmoqchimanki, u kelajakni ko'ra olsin, hamma narsani oldindan aytib bera olsin. Kelajakni? Choy ichasizmi yo qahvami? Rejalaringizni, g'oyangizni tasavvur qildim, sir. Siz astrologiya, astronomiya va texnologiya fanlari asosida kelajakni ko'ra oladigan kompyuter yaratmoqchisiz. Xuddi shunday. Shuning uchun ham sizni bu yerga taklif qildim. Sababi atrofimdagi olimlar zo'r kashfiyotlar qilgan. Lekin sizdek iqtidorli emas.
Nimalarni o'ylab qoldingiz? Sir, agar rostdan shunday kelajakni ko'ra oladigan kompyuter yarata olsak edi. Unda bu sayyoramizni insoniyatni ofatlardan saqlab qola olardik. Urushlarning oldi olinardi. Zilzila, qurg'oqchilik, suv toshqinlari hammasini to'xtatishga muvaffaq bo'lardik. To'xtata olmagan taqdirimizda ham ularga tayyor tura olardik. Siz kelajakni ko'ra boshladingiz, Rohit. Xush kelibsiz. Bu hamkorligimiz amalga oshiracak maqsadlarimiz tarix zarvaraqlaridan albatta o'rin oladi. Tarixni boyitaylik. Oradan 2 yil o'tdi. Mening Rohitim aql bovar qilmas kashfiyotni yaratdi. U yaratgan kompyuter rostdan ham kelajakni ko'ra olardi. O'sha kunlari sen dunyoga kelishing kerak edi. Alo? Rohit o'g'lim? Oyijon, men hozirgina Nishani kasalxonaga olib keldim. O'sha yerdan qo'ng'iroq qilyapman. Muborak bo'lsin o'g'lim, yaqinda ota bo'lasan. Ha, tezroq uyga qayt bolam. Ha, boraman oyi. Albatta boraman. Rohit? Nima gap o'g'lim? Ovozing tashvishli eshitilyapti. Oyi, meni qudratimdan boshqa maqsadda foydalanishibdi. Ular doim insoflik qilishibdi, oyi. Lekin siz tashvishlanmang, men boraman. Tez kunda boraman. Tez kunda. Lekin o'g'lim qaytib kelmadi. Sen tug'ilgach bir necha oydan so'ng mudhish xabar keldi. Laboratoriyada birdan olov chiqib ketibdi. Ular Rohitimni saqlab qolisha olmabdi. Bu ayriliqqa onang bardosh qila olmadi. Bir necha kundan so'ng u ham olamdan o'tdi. 5 yoshga to'lgan edi. Rohitdagi noyob qobiliyat senga ham o'tganligini sezib qoldim. Sen dadangdan ham qudratli eding. Afsuski, bu haqiqat edi. Men odamlar bu haqda bilishlarini xohlamasdim. Shuning uchun seni olib shu yerlarga keldim. Chunki bu yerda bizni hech kim tanimasdi. Sendan ayrilib yolg'iz qolish men uchun o'lim bilan barobar edi, Krishna. To'g'ri, sen mendan bezor bo'lgansan. Lekin men seni ko'rib turganim uchungina tirikman, bolajonim. Ha, men xudbinman. Xudbinman. Jon, nima qilyapsiz? Dadayni kiyimlarini tayyorlayapman. Nima, Singapurga shu kiyimda bormoqchimiding, a? Lekin bu jon. Odamlardan jismini yashiribman-u. Qalbini esa yo'q. Bor. Priyani bu yerga olib kel. Bor bolam. Lekin Krishna, o'zingni ehtiyot qiling. Vaqtida ovqatlan, vaqtida yotib uxla. Keyin begonalar bilan ko'p gaplashma. Hech kimga xalaqit bermagin, a? Nima qilsang ham oddiy odamlardek qil. Xo'pmi, o'g'lim? Ha, keyin jahl ustida ishkal chiqarib yurmagin. Yana birortasi kimligimni bilib qolmasin. Shundaymi, buvijon? Ha, o'g'lim. Siz hech kim xavotirlanmang, buvijon. Hech kim men haqimda hech narsa bilmaydi.
qudratimni, qobiliyatimni, iqtidorimni hech kimga ko'rsatmayman. Va'da beraman bu jon. Singapurga xush kelibsiz, sir. Rahmat. Bugun nihoyatda sermulozimat ko'rinasiz. Bundan xursandman. Xayrli kun, sir. Haqiqatan ham xayrli kun bugun, doktor Matxur. Xayrli kun, sir. Xayrli kun, sir. Xayrli kun, janoblar. Lekin, sir, siz... Ha, to'g'ri, siz haqsiz. Kelishganimizdan bir necha kun vaqtli keldim, chidolmadim, baqir. Vaqt oz qolyapti. G'alaba yaqinlashgan sari oxirgi daqiqalarning o'tishi qiyin bo'lar ekan. Kutishdan nima foyda? Siz va xodimlaringizning ishlari tahsinga loyiq. Orzularining ikkinchi bor ro'yobga chiqishiga hissa qo'shganingiz uchun tashakkur. Tashakkurni Rohit Mehraga aytishingiz kerak, sir. Agar uning qo'l yozmalari va tajriba natijalari bo'lmaganida bu kompyuterni hech qachon qayta yarata olmasdik. U noyob iqtidor egasi. Siz haqsiz, sir. Rohit 2 yilda yaratgan kompyuterni biz yillar davomida qayta tikladik. Ha. Uning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Ma'zur tutasiz. Shu paytgacha odamlar kelajakni ko'rish mumkinligiga ishonmasdi. Lekin bir necha kundan so'ng sen va men taqdirni chappasga aylantirib yuboramiz. Kunning eng dolzarb xabari. Dunyoga mashhur tadqiqotchi olim Siddhart Aryaning bir necha yillik izlanishlari, og'ir mehnatlari samarasi bo'lmuş g'aroyib rejasi haqiqatga aylanmoqda. Maxsus muxbirimiz xabar beradi. Sanoqli kunlardan so'ng doktor Siddhart Arya butun insoniyat dunyoning ertasini oldindan ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. Faqat ko'ribgina qolmay, balki kelajakni o'zgartirib yuboradi. Tez kunda butun dunyo uning ismiga bo'ysira boshlaydi. To'g'ri. Mening maqsadim xuddi shu edi. Butun dunyo mening qo'limda. Men buyukman. Endi meni hech kim to'xtata olmaydi. Birinchi qism tugadi. Ikkinchi qism. Tezroq bo'la qol. Nima qilyapsan o'zi? Kech qolganimiz yetmagandek to'xtagan joyingni qara. Eshik ochilmayapti-yu. Qanaqa qilib chiqaman endi? Buncha, o'zim ham chiqolmayapman. Ha, yaxshi. Juda ham yaxshi, juda ajoyib bo'ldi. Bir-birimizga termilib o'tiraveramiz. Doim ishkal chiqarib yurasan. Krishna samolyoti allaqachon qo'nib, bechora bizni qidirib tentirab yurgandir.
Kechirasiz, sir. Siz yumisiz. Hech qayeringiz lat yemadimi, a? Кришна? Кришна, bu kiyim sizga juda yarashibdi. Dadamning kiyimlari. Krishna, xush kelibsiz Singapurga. Voy, xudoyim, shunaqangi ochilib ketibsiz-ku. Kelingizdan boshqa hech kim kelmadimi? Krishna, bizdan boshqa yana kim kerak sizga? Yo, yo, aytmoqchi edimki, Priya, onang kelmadilarmi? Onam? Xolam kelmoqchimidilar? Kelganlarda yaxshi bo'lardi. Shu yerdayoq ular bilan gaplashardim. Hozirni o'zidayoq Hindistonga qaytardik. Axir buvim yolg'izlar-ku. Ishtahalari karnay-ku. Nikoh o'qitgani banditni yamoq kelgandirlar. Jim bo'l. Nima bo'ldi? Haligi, bilasizmi? Oyim, haligi Krishna, ularasi ketgandilar. Ha, ketganlar. Qayoqqa? Gongkongga. Gongkongga. Ha, Gongkongga ketganlar. Gongkongga? 10-15 kunda qaytib keladilar. Ha, keladilar. 10-15 kunda? Shuncha kun bu yerda nima qilaman? Kechqisi yo'q, Krishna. Biz ham sizning qishlog'ingizni rosa tomosha qilgan edik. Endi siz bizning shahrimizni tomosha qilasiz. Siz mana shu yerda yashaysiz va dam olasiz. Bu sizning xonangiz. Bu esa yotoqxonangiz. Mana bu kiyimlarim sizga. Bu esa telefoningiz. Shu orqali gaplashib turamiz. Xohlagan vaqtingizda qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Lekin Priya, seni bu yerda yashayversam bo'lmaydimi? Chunki u yerda oyimlar yo'q, qaysi yo'q. Aytgancha oyim yo'qlar, ha? Uyat bo'ladi-da. Telefonim jiringlayapti. Oyim degan yozuv chiqdi, qanaqa yo'qman? Sizga o'zimni telefonimni berib qo'yma shekilli. Uzr, kechirasiz. Alo? Priya qizim, xush xabar. Senga yaxshi oiladan sovchilatsiz. Hozir juda ham bandman, keyinroq o'zim qo'ng'iroq qilaman, oyi. Oyimmi, biroq so'rash qo'ysam? Yo'q, qanaqa oyim? Tog'a demoqchi edim. Tog'am qo'ng'iroq qildilar menga. Tog'ang bilan ham so'rash qo'yiberardim. Ular ham shu yerda yashaydilarmi? Ha. Yo'q, ular Hindistonda yashaydilar. Hindistondami? Hindistonning qayerida? Krishna. Biz ofisga borishimiz kerak. Keyin o'zim tog'asining manzilini yozib beraman. Hozir esa ketishimiz kerak. Mayli. Xayr. Xayr. Uni bir yolg'onga ishontirish uchun 10 ta yolg'on to'qidiga. Bugunku tog'am qutqarib qoldi. Ertaga xolang qutqaradi. Qarindoshlarni shunaqa paytda foydasi tegmasa qachon tegadi? O'zingni bos. Uf. Uni ko'zlariga qaradingmi? Umid uchqunlari porlab turibdi. Xani, vijdonim qiynalib ketyapti. Uni ortiq aldolmayman. Aldolmayman. U seni bahonangda mashhur bo'lib ketsa, buni nimasi yomon? Uni bahonasida esa bizni obro'yimiz oshadi. Yolg'onni faqat o'zimizni o'ylab gapirganimiz yo'q. Nima bo'ldi? Siz 20-chi qavatdan qanaqa qilib tushdingiz? Zinadan? Zinadan? Ha. Haligi Priya, men senga bir narsa olib kelgandim. Nima? Men mashinani yaqinroq olib kelay-a? Ha, hani. Ko'zingni yum. A? Nega doim ko'zingni yumdisam, katta-katta ochasan? Ana endi och. Taqib qo'ysan, maylimi? Qo'lingni ber. Mana, yarashdimi? Ha, juda ham yarashdi. Mayli, xayr, xayr. Nima? Nima bo'ldi? Hech nima. Keyin aytib beraman. Qani, ketdik. Xayr. Xayr.
singlimni davolatish uchun. Hech qisi yo'q. Xotirlanma. Hammasi yaxshi. Hey. Arzimaydi. Kristian, Juan Zon Mingli. Nima? Ismim juda uzun. Qisqarog'imi? Krisli, bo'ladimi? O, yaxshi, Krisli. Chiroyli ism. Men ismim Krishna. Krishna Mehra. Krishna? Hindiston. Ha, Hindiston. Men Bombay katta sirkida ishlayman. Siz ham keling, xo'pmi? Xo'p. Yakshanba kuni, xo'pmi? Yakshanba kuni, yaxshi. O'n kun bir pasda o'tib ketadi. O'g'lim, u yer senga yoqdimi? Yoqdi, buvijon. Bu yerda baland-baland binolar rosa ko'p ekan. Men yashayotgan xona 20-chi qavatda. Hozir siz bilan balkonda turib gaplashyapman. Xo'p, xayr o'g'lim. Ha, aytgancha, Priyaga meni salomimni, tilaklarimni yetkaz. Tasavvur qilyapsizmi? Yangi shoumiz shunday nomlanadi. Qani menga aytingchi, insonning ustunga maymundan ham tez chiqishini tasavvur qila olasizmi? Yo'g'a? Yaxshi. Hozir ko'rsatuvimizni tomosha qilgach, nafaqat tasavvur qilasiz, balki buning guvohi bo'lasiz. Qani tayyormisiz? Bir tomonda taniqli Mao ismli maymun. U ustunga bir zumda chiqa oladi. Ikkinchi tomonda esa hindistonlik super yigit Krishna. Bu nima Supriya? Nima bo'ldi? Meni bu yerga tomosha ko'rsatishim uchun olib kelganmiding? Yo'q, albatta. Lekin miyam keyin ishlab qoldi. Tomosha ko'rsatishsiz ham qo'lingizdan keladi-ku. Axir men ustun tepasiga Maodan tez chiqolmayman. O'sha kuni tog' cho'qqisiga bitirib olib chiqib ketdingiz-ku. Agar Maodan yengilsam-chi? Ishonchim komil, siz yengilmaysiz. Mabodo yengilsam-chi? Unda Maoga turmushga chiqaman. Maoga? Yo'q, bunga yo'l qo'ya olmayman. Unda rozi bo'lishdan boshqa ilojimiz yo'q. Iltimos. Yaxshi, men roziman. Sir, sir, hamma tayyormi? Ha, tayyor. Chao, Mao tayyormi? Tayyor. Krishna, tayyormisiz? Priya, muvaffaqiyatga erishimizga bir pog'ona qoldi. Bir pog'ona emas, bir daqiqa deyaver. Boshlading. Boshladik. Marton. Ya,
to'xtating. U nima qilyapti o'zi? Shef, hind maymun bag'ay-bag'ay. Jim bo'l. Kechirasiz, sir. Yurma, yura qol. Kameralar tayyorlansin, motor. To'xtating. Hey, o'sar maymun. Bu shouga qancha pul sarflaganimni bilasanmi? Yoki meni sharmanda qilmoqchimisan? Qani bu yerdan dab bo'lchi. Tuyog'ingni shiqillat. Tushundingmi? Tavba, shunaqa maymun bo'ladimmi? Wow. Kameralar hozirlansin. Motor. Qani bala. To'xtate. Qani nima qilamiz? Kameralar hozirlansin. Motor. Oy. To'xtate. Hech qanaqa sirkka bormayman. Tushunmadim. Ishni qilgan ma'oku baloga qolgan biz ekanda. U ustunga chiqmagan bo'lsa ayb mendami? Bu yerda baliqlarga ham qoyil qolmadim. Qo'limga bir qarasang shippa. Bir qarasang, ana u. Amayla. Menga qara. Yezor. Bir yekul. Ye. Nega Hindistonda baliqlarni osongina tutib olardingiz? U yerdagi baliqlar do'stlarim edi-da. Menga yordam berishardi. Lekin siz menga yordam bermayapsiz. Bir umr yordam berish uchun oldinga keldim, Priya. Agar oyim nega keldingiz deb so'rasalar, nima deysiz? Nima derdim? Seni sevishimni aytaman. Yana nima deysiz? Hamma istaklaringni bajarishimni, seni avaylashimni aytaman. Yana? Seni bir umr yomon ko'zlardan asrashimni aytaman. Yana? Yaxshi yomon kunlarda doim birga bo'lishimni. Xuddi ko'z bilan kiprik singari. Yana? Sen orzu qilaverasan. Men ro'yobga chiqaraveraman. Yana? Jaziramada soya bo'laman. Sovuqda taftim bilan isitaman. Betob bo'lsang dardingni olaman. Ko'zingdan hech qachon yosh to'kmayman. Xuddi hozirgidek umrimizni oxirigacha seni himoyaching bo'laman. Har qanday xavfdan, har qanday musibatdan nasrayman. Oning shunday ham rozi bo'lmasinlar-chi? Bolo kya kiya, dil na liya,
bolo na bolo kya kiya aake duniya mein bhi agar pyar na kiya to kya kiya aake duniya mein bhi agar pyar na kiya to kya kiya चांद पे भी है जमाए कदम दरिया में भी घर है बनाया पर क्या तूने एक रोते हुए इंसान को है हंसना सिखाया ऊपर वाला भी हंस के एक दिन तुमसे ये पूछेगा दिल ना लिया दिल ना दिया तो बोलो ना बोलो क्या किया दिल ना लिया दिल ना दिया तो बोलो ना बोलो क्या किया आके दुनिया में भी अगर प्यार न किया तो क्या किया आके दुनिया में भी अगर प्यार न किया तो क्या किया जीवन भी एक सर्कस है अभी सीधे थे अभी उल्टे जिसे प्यार मिला वो सीधा हुआ वरना लटके तो लटके बस इतनी सी बात है सच्ची तू भी इसको मान ले के दुनिया में भी अगर प्यार ना किया तो क्या किया Oh, you're
birodarlar, iltimos, iltimos. Kim var? Yordam bering. Qudratimni, qobiliyatimni, iqtidorimni yashiraman. Va'da beraman, buvijon. Va'da beraman, buvijon. Va'da beraman, buvijon. Shukr, qizim omonmisan? Kela qol. Xayriyat ey. Iltimos, meni qizim ichkarida. Yordam bering, iltimos. Qizimni qutqaring, iltimos qilaman sizdan. Iltimos. Kela qol. Siz kimsiz? Krish. Do'sting. Do'stingman. Kela qol. Priya, tuzukmisan? Bu yerga qanday kelib qolding? Shundan ketuvding-ku. Men suv olib kelgani ketuvdim. Yurib ketdik. En
eng so'nggi Singapur yangiliklari bilan tanishing. Marina Bay'dagi Blazer'da yuziga niqob taqqan yigit o'z hayotini xavf ostiga qo'yib, bir necha soniyada yong'in ichida qolib ketgan bir nechta bolakaylarni qutqardi. U bolajonlarning sevimli xaloskoriga aylandi, ammo uning shaxsi hali aniqlanganicha yo'q. Kechagi kungacha bizga uning faqat qora kiyimdagi niqobli odamligi ma'lum edi. Bugun esa ismi aniqlandi. Uning niqobdan bir parcha ham topilgan. Keling, tafsilotlarga to'xtalaylik. Uni ismi Krish. Mana bu bo'lak uni niqobidan sinib tushgan. Demak, uning ismi Krish. Krish! Ismi aniqlandi-yu, lekin hali shaxsi noma'lum. Krish kim bo'lishidan qat'iy nazar, uning qahramonligi munosib taqdirlanadi. Unga 25 ming dollar miqdorida mukofot e'lon qilingan. Xo'sh, Krishni aniqlash mumkinmi? Xullas, shu niqob parchasi qaysi niqobning singan joyiga mos kelsa, ana shu niqob egasi Krish bo'ladi va mukofot unga topshiriladi. Krish, Krish, axir kim o'zi Krish? Diqqat bilan quloq soling. Asosiy maqsadimiz bu Krish, faqat va faqat Krish. Tushunarlimi? Krish kim? Krishni kimligini bizni kanal namoyish etish kerak. Shu qo'limizdan keladimi o'zi? Krishna kimligini birinchi bo'lib bizni kanal namoyish qilish kerak. Kechdikmi? Bosh qimirlatishni bas qilinglar va jo'nanglar, ishga kirishinglar. Sizlarga yo'l bo'lsin. Krishna qidirgani. Krishna emas, undan ko'ra yangi ish qidiringlar. Yangi ish? Ikkalangiz ham ishdan bo'shadinglar. Nima? Endi Hindistonga boringlar-da, o'rmonda Krishna bilan surnay chalib yuraveringlar. Yo'lga vaqtimni olyapsizlar. Qani boringlar. Chiqinglar. Ishda qolishimizga Krishna ham yordam bera olmadi-ya. Endi nima qilamiz? Xani. Ko'nglim sezyapti. Krish bu o'zimizning Krishna. Nima? Ha. O'sha kuni sirkda Krish shundoqqina yonimga kelganda. Yuragim sezib turibdi. Krish bu Krishna. Unda nega shefga shu gapingni aytmading bo'ya? Hali to'liq ishonch hosil qilmagandim-da. Avval yaxshilab aniqlash kerak. Aniqlash qanday qilib? Quloq sol. Bunday qilamiz. Nimaga indamay kelsa yeb turaverdingiz?
Seni sinash uchun. Meni azoblashlarga chidarmikansan? Bilmoqchi edim. Shunaqa. O'zing qani? Menimcha ular Menimcha bu o'sha niqobli odam. Nima? Niqobli odam? Uzr, kechirasan. Do'stam? Krish? Hammaga sirni ochaman. Seningga ham aytaman. Yo'q, Kristian. Hech kimga aytma. Nimaga? Axir sen qahramonsan. Mukofotga loyiq ish qilding. Ushla, Kristian. Sen Krishsan. Ola qol. Mukofot pulini singlingni davolatishga ishlat. Taqib ol. Yo'q. Bu seniki. Sen qahramonsan. Yuragida ezgu niyati bor har bir inson qahramondir, Kristian. Sen
singlingni davolatish uchun kurashyapsan. Demak, sen ham qahramonsan. Bugungi kunning eng dolzarb xabari. Va nihoyat qahramonimiz Krish televideniye orqali o'zini tanishga qaror qildi. Bu qahramonligi uchun unga Honda kompaniyasining mukofoti topshirilmoqda. Tabriklayman. Rahmat, sir. Tushunolmayapman, Krish bu Kristianmi yoki boshqa odammi? Kristian o'sha kuni sirkda bormidi yoki yo'qmidi? Agar bularni hammasini o'sha kuniyoq aniqlaganimda edi. Men shuncha kalta kelmagan bo'lardim. Ularni o'rniga men kechirim so'radim-ku. Yana nima qilay? Ko'zingni yum. A? Yana nima? Endi och. Qanday qilib oldingiz? Axir Krishdek do'stim bor-ku. Shuni ham yopla olmaydim. Hey, hey! Rahmat, rahmat. Ushla. Berib qutilmoqchimisiz? Taqib qo'ymaysizmi? निकलती है जहां से धूप निकलती है जहां से धूप निकलती है जहां से चांदनी रहती है जहां पे खबर ये आई है वहां से कोई तुम सा नहीं ओ कोई तुम सा नहीं कोई तुम सा नहीं ओ कोई तुम सा नहीं नींद छुपती है जहां पे नींद छुपती है जहां पे नींद छुपती है जहां पे ख्वाब सजते हैं जहां पे तितली और कलियां हो गए तुमसे खफा ओ फूल तितली और कलियां हो गए तुमसे खफा छीन ली जो तुमने इनसे प्यार की हर एक अदा प्यार की हर एक अदा रंग बनता है जहां पे रंग बनता है जहां पे रंग बनता है जहां पे रूप मिलता है जहां से खबर ये आई है वहां से कोई तुम सा नहीं ओ कोई तुम सा नहीं कोई तुम सा नहीं ओ कोई तुम सा नहीं
Chin qara. Bu yerda Krishna turgan xonani bo'shatishimizni buyurdi. Eshityapsanmi? Hey! Eshityapsanmi? Undan ko'ra sen meni eshit. Bu nima? O'sha kuni tirkda yog'in chiqqanda men hushimdan ketgandim. Lekin kameram o'chmagan ekan. Qara nimalarni opti? Yaxshi, televizorni o'chir, iltimos. Krishnani hal qilish kerak. Voy, xudoyim. Yana nima? Hozir qaytarib qo'yaman. Бу Кришна. Нима бўлди? Йўра қол, ханим бўл қол. Нимага бақирдингизлар? Тез-тез-тез, холачон. Қайерга кетибсизлар? Офисга ой, тез қайтаман. Офисга? Бўл қол, ханим. Ишимизга қайтмоқчимиз, холачон. Хайр, хайр, хайр. Прия, телефонинг. Салом, Прия. Кечирасиз, мен Прияни онасиман. Онаси? Ха, салом. Siz Gonkongdan qachon qaytdingiz? Gonkong? Men hech qayerga borganim yo'q, uyda edim. Gapirayotgan kim? Bu men Krishna. Krishnaman. Qaysi Krishna? Priya sizga men haqimda aytgandir-a? Yo'q. U hech nima degani yo'q. Siz Priyaning onasisiz-a? Men Priyani onasiman. Priya qayerda? U hozirgina ofisga ketdi. Ofisga deng. Mayli, rahmat. Priya! Priya, tasavvur qilyapsanmi? Bu lavha ko'rsatilganidan keyin bizning Krishna butun dunyoga mashhur bo'lib ketadi. Shu Krishnada-chi? Nimadir bor, to'g'rimi? Shunaqangi laqillatdiki bizni. Bu yoqda qalicharam bo'ldi. Bu yerda esa Krish. Aytishadi-ku, xani. Haqiqat egiladi, lekin sinmaydi deb. Quloq sol, Priya. Seni yolg'oning sababli Krishna butun dunyoda nom qozonadi. Seni yolg'on sevging uni sherlarga olib keldi. Tasavvur qilyapsanmi? Endi uning qudrati butun dunyoda shov-shuv bo'ladi. Sen haqsan. Ba'zida yolg'on ham asqotib qolar ekan. Mendan nimanidir yashiryapsan? Yashirib nima qilaman? Uning oq ko'ngilligi yolg'on sevgimni haqiqiy sevgiga aylantirdi. Buni o'zim ham endi sezyapman. Men Krishnani sevaman.
Krishna? Krishna? Va nihoyat yolg'onchi qo'lga tushdi. U odamlardan o'zini yashirishga chunonam urindi. Lekin aslida Krish kimligini men bilib oldim. Nega menga yolg'on gapirdingiz? Nega menga haqiqatni aytib bermadingiz? Menga niqobni ko'rinishi nima keragi bor edi? Buni sen so'rayapsanmi, Priya? Menga hech qachon rost gapirmagan. Meni yosh boladay laqillatgan senmi yo menmi? Niqob taqishimning sababi bor edi. Sen-chi, Priya? Nima demoqchisiz? Sevaman deb nega yolg'on gapirding? Seni yolg'on gaplaringga ishonib shu yerlargacha kelib o'tiribman. Onam bilan gaplashing deganing uchun. Lekin ular haqida ham yolg'on gapirgan ekansan. Ha, Priya. Men onang bilan gaplashib bo'ldim. Krishna. Meni kechiring. Tan olaman. Sizga juda ham ko'p yolg'on gapirdim. Lekin endi men sizni sevaman, Krishna. Bas, Priya. Yetar. Menga aytadigan yolg'onlaring qolganmidi? Endi gaplaringga ishonmayman. Sabrim tugadi, Priya. Qo'rqsang, Krishna. Nima qilgan bo'lsam, siz uchun qildim. Men sizni mashhur inson bo'lishingizni istagandim. Bir necha soatdan keyin shunday bo'ladi ham. Keyin sizni butun dunyo ahli taniydi, Krishna. Xuddi mana shuni istamayman. O'sha kuni niqobni nima uchun taqqanimni bilasanmi? Chunki men bunga qobiliyatlarimni yashiraman deb va'da berib kelgandim. Qudratimni hech kimga bildirmayman degandim. Sen esa bugun to'g'ri aytgan ekanlar. O'z maqsadiga erishish uchun odamlar hech narsadan toymas ekanlar. Ular borma dedilar, men ahmoq. Lekin nega buyingiz bu yoqqa kelishingizni xohlamadilar? Nima uchun ular sizni hech qayerga qo'yib yubormaydilar? Sizning nevaralari bilan butun dunyo ahli oldida faxrlanishni nega istamaydilar? Shunchalik xudbinmi bu? Priya. Negaligini bilmoqchimisan? Unda eshit. Farzandidan ayrilgan buvim mendan ham ayrilishni istamasdilar, chunki dadamdagi qobiliyat menga ham o'tgandi. Lekin shunday bo'lsa ham ruxsat berdilar. Sen uchun. Meni sevgim uchun qalblariga quloq solmadilar. Endi ularni yuzlariga qanday qarayman? Krishna, menga quloq soling, Krishna. Meni kechiring, iltimos. Krishna. Alo? Alo? Alo, Hani. Krishna haqida gilafxona to'xtatishga to'g'ri keladi. Nimaga? Hozir surishtirma. Tezroq to'xtatish kerak. Lekin tasma shefda-ku. Voy, xudoyim. Shef hozir qayerda? Eng avvalo Singapurdagi barcha hamkorlarimga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ular turli loyihalarimda ishonchimni oqlaganlari uchun olqishga sazovordirlar. Sizlarga xushxabarimni yetkazishga izin bergaysiz. Kompaniyamiz Technotronics bu yili 400 million dollar foyda ko'rdi. Shuning uchun barcha aksionerlarimiz 100% dividend oladilar.
Savollar bormi? Marhamat. Doktor Arya, kompaniyangiz qo'lga kiritgan muvaffaqiyatlar bilan tabriklayman. Meni savolim shunday. Bundan 20 yil muqaddam siz kelajakni ko'ra oladigan kompyuter yaratish orzusida edingiz. Nima uchun natijani ko'rmayapmiz? 20 yil avval sizda ham bir talay orzularingiz bo'lgani shubhasiz. Hammasi ro'yobga chiqdim. Ya'ni ba'zi savollar insonga og'ir botadi. Buni siz jurnalistlar yaxshi bilishingiz kerak. Yaqin do'stim Rohit Mehra bilan birga o'sha orzuim ham ko'milgan. Lekin siz haqingizda juda ko'p eshitganmiz, o'qiganmiz. Siz mag'lubiyatni tan olmaydigan insonsiz. Albatta, g'oliblik yaxshi. Lekin iqtidorli do'stim, siz uni qo'lga kiritish oson emas. Yana savollar bormi? Kechirasiz. Sir, iltimos, o'sha ayolga bir og'izgina gapim bor. Iltimos. Krishna. Krishna. Yana nima gaping bor? Men emas. Ularning gaplari bor ekan. Kimsiz? Men Vikram Sinhaman. Nima istaysiz? Faqat bir narsa. Qanday kelgan bo'lsang, shunday ketmasligingni. Nima demoqchisiz? Aytmoqchimanki, yolg'iz kelganding. Yolg'iz ketma. Krishna, otang Rohit Mehra tirik. Nima dediz? Mana bu surat dadang doktor Arya uchun ishlab yurgan vaqtida olingan. Men o'sha institutda xavfsizlik xizmati boshlig'i edim. Dadangning yoshi mendan ancha kichik bo'lsa ham, aqliy jihatdan ancha ilgarilab ketgandi. Shunga qaramay biz qalin do'st edik. Faqat hindistonlik bo'lganimiz uchun emas. Uning hatto kulishida ham haqiqat barq urib turgani uchun. Uning ko'zlarida ezgulik chaqnab turardi. U hamisha quvnoq edi. Lekin bir kuni unga qattiq ko'z tegdi. Shuncha yillar o'tdi. Ammo o'sha kungi holati hanuz ko'z oldimda. O'sha kuni ertalabgacha uxlamay ishladi. Rejalashtirgan ishlarini tugatib uyiga qaytmoqchi edi. Xayrli tong, ustoz. Ye, Vikramji. Keling, keling. Kayfiyatlar yaxshimi? Menku yaxshiman, ustoz. Lekin siz bunaqa qilib kechayu kunduz tinmay ishlasangiz, kasal bo'lib qolishingiz mumkin. To'g'ri aytasiz. Juda berilib ketibman. Bugun kompyuterni taqdimotini o'tkazib, natijalarni doktor Ariyaga topshirib olay. Keyin Hindistonga, uyga qaytib ketaman, Vikramji. Mendan xafa bo'lmang, ustoz. Shu kelajakni ko'rish mumkinligiga kecham ishongim kelmayapti-da. Siz ishonmasangiz ham baribir buni ko'rish mumkin. Ko'rsatsam, ishonasizmi? Nima? Siz hozir menga bo'lmasam-chi? Keling. Ertangi kunni ko'ramiz. Oldindan bilish qanaqa bo'larkin. Ishlab turing. Ana bo'ldi. Ko'zimni nuri bilan yuragim nurishini tekshirib ko'ryapti.
kelajakka xush kelibsiz. Unga ko'zimni nuri bilan yuragimni urishini parol qilib qo'yganman. Ularsiz kompyuter ishga tushmaydi. Lekin siz bu yerda bo'lmagan paytda uni qanday qilib ishlatamiz? Ketishimdan oldin parolni o'zgartirib qo'yaman. Undan keyin bu kompyuter faqat doktor Ariyaga bo'ysunadigan bo'ladi. Xo'sh. Gapiring, nimani ko'rmoqchisiz? Men hech narsani ko'rmoqchi emasman, ustoz. Lekin siz xotinim ona bo'lmoqchi degandingiz. Ko'raylik, kimga amaki bo'lar kimmiz? O'g'ilchagami yoki qizchagami, ha? Yaxshi. Keling, ko'ramiz. Nisha. Nisha. Sen yana pahlavonim, toychog'im. Qara Nisha, xuddi Rohitni o'ziya. Oyinga borasanmi? Bora qo' jonim, bora qo'. Hozir dadajonisi ham kelib qoladi. A bolam. Iya, o'g'ilchim boray bo'lsin ustoz. O'g'illik bo'lar ekan sizda. Bugundan tabriklab qo'ya qolaylik bo'lmasa. Bugun emas, hozir deganim. Nima dedingiz? Nima bo'ldi Rohitimga? Nima bo'pti toyjon? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Bola jonim o'lishi mumkin emas. Men Rohitim tirik. Yo'q. Nima bu? Ya'ni men? Ustoz. Bu kompyuter adashmayaptimi? Biror joyi buzilib qolmaganmi? Ariya? Soat 6:40 ekan. Hozir 6:30. Demak, 10 daqiqa qoldi. Shu xonada. Qarang, ana doktor Ariya. Shohjahon haqida eshitganmisiz, doktor Madhur? Ha, u Toj Mahalni qurdirgan. Ma'lumot to'liq emas. Shohjahon Toj Mahalni qurgan ustalarni boshqa bunaqa bino qurmaslik uchun qo'lini kestirib tashlagan. Rohit Mehri men uchun usta, men esa Shohjahonman. Demak, siz ham Rohit Mehrining qo'llarini? Yo'q, miyasini. Uni miyasi endi menga ham, o'ziga ham kerak emas. Rohit yaxshi yigit. Ko'ngil, qobiliyatli, iqtidorli, lekin nachora. Ular bu yoqqa kelishyapti. Siz ketishingiz kerak. Yo'q, yo'q. Bu kompyuterni yovuz qo'llarga tashlab ketmayman. Uni buzib tashlayman. Yaxshi, men ularni to'xtatib turaman. Alo, Rohit. Oyijon? Men hozirgina Nishani kasalxonaga olib keldim. O'sha yerda qo'ng'iroq qilyapman. Muborak bo'lsin, o'g'lim. Yaqinda ota bo'lasan. Ha, tezroq uyga qayt bo'lam. Ha, boraman, oyi. Albatta boraman. Rohit. Nima gap, o'g'lim? Ovozing tashvishli eshitilyapti. Oyi, meni qudratimdan boshqa maqsadda foydalanishibdi. Ular noinsoflik qilishibdi, oyi. Lekin siz tashvishlanmang. Men boraman. Tez kunda boraman. Yota.
Rohit. Nima qilib qo'yding? Men orzularingizni chilparcha qildim. Hammasi tamom bo'ldi. Yovuz niyatingizni oldindan ko'rdim. Ha, lekin meni taniganlar yaxshi bilishadiki, men hech qachon mag'lub bo'lmayman. Seni qo'lyozmalaring, ma'lumotlaring hammasi menda. Bu kompyuterni sensiz ham yasab olaveraman. Endi seni keraging yo'q. Kompyuter uchun katta rahmat, Rohit. Alvido. To'xtang, sir. Uni o'ldirmang. Agar uni o'ldirsak, kompyuterni qaytadan yasaganingizda ham uni ishlata olmaysiz. Nega? Uni ishlatish uchun parol kerak-ku. Parol esa Rohitni o'zi. Nima? Shunday, sir. Buni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Kompyuter uni ko'z nurini, yurak urishini tekshirib, keyin ishlab ketdi. Bo'lmasa ishlamaydi. Demak, seni kompyuterni boshqatdan yasagunimcha tirik qoldirishga to'g'ri kelar ekanda. Lekin boshqalar uchun sen o'lasan. Seni o'ldi deb xabar tarqataman. Eng so'nggi qayg'uli xabar. Teklatronics laboratoriyalarining birida kutilmaganda yong'in chiqib, taniqli hind olimi Rohit Mehra halok bo'ldi. Keling, 2 daqiqa sukut saqlab, uning ruhiga osoyishtalik tilaylik. O'sha kundan boshlab doktor Ariyaga xizmat qilishga majbur bo'ldim. Chunki politsiyaga xabar bera olmasdim. Agar doktor Ariya bilib qolsa, meni ham o'ldirishi aniq edi. Qolaversa, oilangizga bu xabarni yetkazish uchun bo'lsa ham yashashim kerak edi. Oradan shuncha yil o'tibdi, sizlarni rosa qidirdim. Va nihoyat bugun Priyet tufayli seni uchratdim. Доктор Ария. Егерма ел. Егерма ел давомида уланы фарзандыдан. Оғыл нотадан еріп кептіді. Оша аблақмы мені қала онамдан айырген. Dadam qayerdalar? Shu yerda, Singapurda. Doktor Ariya 20 yildan beri uni turli apparatlar yordamida saqlab kelyapti. Uni faqat miyasi tirik, tanasi esa jonsiz. Xayrli oqshom, do'stim Rohit Mehra. Ahvollaring yaxshimi, qalaysan, a? Apparatlar senga yaxshi qarashyaptimi? Alabay? Yaxshi. Ertaga olam shumul tarixiy voqeaning guvohi bo'lamiz. Ertaga mening, uzr, bizning
kompyuterimizning taqdimot marosimi bo'ladi. Aha, bizning. Chunki sensiz men hech nima qila olmasdim. Shuncha yillardan beri sen so'zsiz jimgina menga yordam ko'rsatib, hamkorlik qilib kelding. Ertaga kompyuter ishga tushgach seni keraging bo'lmay qoladi. Bu azoblardan qutulasan. Ko'rishguncha do'stim. Muhim yangilik. Doktorning yodiga mashhur shoirning quyidagi satrlari tushdi. Bugungi ishni ertaga qo'yma, buni yaxshi bilasan. Qolgan ishga qor yog'ar, keyin afsus qilasan. Shuning uchun doktor Arya kompyuterini shu bugunoq ishga tushirishga qaror qiladi, Rohitni ham gumdon qilib qo'ya qoladi. Demak, dadam, mana shu xonada. Ha. Lekin bu orolga begona kishini umuman yaqinlashtirishmaydi. Doktor Arya nazoratni juda ham kuchaytirgan. Kompyuter turgan joyga borguncha ancha soqchilarni yengib o'tish kerak bo'ladi. Krish, agar doktor Arya kompyuterni ishga tushirsa, kelajakni oldindan ko'rsa, uni o'zgartirsa juda katta falokat yuz beradi. Insoniyat boshiga kulfatlar yog'iladi. Buni tasavvur qilish juda qiyin. Meni, seni, hammani, butun dunyoni taqdiri uni qo'lida bo'ladi. Shuning uchun doktor Aryani qanday bo'lmasin to'xtatish kerak. Endi sen nafaqat dadayni, balki butun insoniyatni qutqarishing kerak, Krish. Alo. Krishna. Bujam. Krishna. Tuzumsan bo'lam? Ha, bujam. Bilmadim negadir. Ko'nglim juda g'ash, xavotirlanyapman. Qachon qaytasan bo'lam? Tezroq qayt. Dadang qazo qilgan kunga oz qoldi. Shu yerda bo'lishing. Farzandlik burchini bajarishing kerak. Esimda buva. Xavotir olmang. Men farzandlik burchimni albatta bajaraman. Kelajakka xush kelibsiz. Qoyi. Tabriklaymiz. Rahmat. Ko'rdim, Rohit. Men yana yutdim. Xohlasang, endi nafas olishingni to'xtatishing ham mumkin. Yoki ozgina yordamlashib yuboraymi? Ha? Shoshib nima qilaman? Biroz ko'rib qol. Seni iqtidoring meni hammadan kuchli qildi-ku, axir. Rohit,
Bu kompyuterni yaratishdan maqsad kelajakni ko'rish va uni o'zgartirish. Mana ko'rasan. Men ertangi kunimni o'zgartiraman. Ha, bugunoq. Doktor Arya niqobli odamni qidirib ketdi. Niqobli odam? Кристиан! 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 Криш! Ана доктор Ария! Қаны кеттік! Кристиан! Криш, нама болды! Нама ке оны өлдіршті! Doktor Ariya kompyuterni ishga tushirgan bo'lsa kerak. Unda o'zining ertangi kunini ko'rgan. Doktor Ariya nimani ko'rgan bo'lsa, o'shanday bo'ladi. Thank you.
taqdirimni o'zgartirdim. O'zgartira oldim. Niqobli odam o'ldi. Bugundan e'tiboran taqdirni o'zgartira oladigan odam doktor Siddhart Arya. Bunday bo'lishi mumkin emas. Axir uni mana shu qo'llarim bilan o'ldirdim-ku. Unda bu kim? Soat 9:15 da. Soat 9 bo'pti. 15 daqiqadan keyin bu yerga yetib keladi. Demak, hozir u orolda. Ha? Ha? To'xta. Uni yo'q qilish uchun kuch ishlatish shart emas. Kallani ishlatish kerak. Avora bo'lasan. Doktor Arya orolni hamma tomonini o'rab olgan. Sen qobiliyatlisan, juda ham iqtidorlisan. Lekin men sendan ham o'taman. Ha. Sendan o'taman. Chunki men kelajakni ko'rdim. Lekin vaqt kam qolganligi uchun ko'ra olmaganlarimni sendan bilmoqchiman. Aytchi, nega meni o'ldirmoqchisan? Ha? Keyin nega Rohit Mehrani qutqarmoqchisan? Kimsan o'zing? Javobni menga yaqinroq kelib aytishga to'g'ri keladi. Kela qol. Aytdim-ku, men kelajagimni ko'rdim deb. Hammasini bilib oldim. Kim men bilan? Kim menga qarshi? Undan ko'ra men bilan ishla. Hey!
Sen kimsin? Hazır bilemiz kimligini. Kimsin oza? Sizni o'g'lingiz Krishna. Oyijon. Rohit. Bolajon.
Rahmat, Jodu. Rahmat.